Muhterem azizler, bugünkü siz azizlerge aytadigan mavizamiz ham bir mübarek hadis-i şerifte şarhı buladı. Bu ham bo'lsa insonni hamma tomonlama tarbiyalaydigan, insonga hamma tomonlama yarashadigan fe'l-atvorlarni ko'rsatadigan din albatta ta'kidlab o'tamiz doim. Bu sizni bizlarni islom dinimiz hisoblanadi. İnsonga qaysi fe'l yarashadigan bo'lsa, o'sha yarashadigan fe'lni o'rgatadi. Qaysi fe'l insonga obro'sini to'kadigan, insondagi bir fazilatlarni ketkazadigan salbiy xislatlar bo'lsa, bundan uzoqlashtiradi albatta bizlarning dinimiz. Demak, bugun siz azizlar bilan suhbatlashadigan mavzumiz hayo haqida bo'ladi. Ya'ni ushbu hadisni mana doim suhbatlarimizda gapirib o'tamiz. Yana shu ma'noda bir chuqurroq gapirishligimizga bu hayot taqozo qilyapti. U ham bo'lsa janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytgan ekanlarki, inna li kulli dinin xuluqon va xuluqul islami al-haya'u. Ya'ni aytadilarki, har bir dinning o'ziga yarasha bir o'ziga xos bo'lgan xulqi bor. Islom dinining xulqi esa bu albatta hayodir deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, hamma odam alayhisalomdan tortib janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga jo'r qancha payg'ambarlar kelib ketgan bo'lsalar, hammalarining vazifalari Allohga iymon keltirishlik, Allohning payg'ambariga iymon keltirishlik, uning vazifalarini bajarishlik, qaytargan qaytarilardan qaytishlik va hokazo shunday amallar bo'ladigan bo'lsa, demak, o'shalarga yana vobasta bo'ladigan, o'shalarga bog'liq bo'ladigan, o'sha amaliyotlarni qo'llab-quvvatlaydigan insonni fe'l-atvori xulqi hisoblanar ekan. Bizlarni ahli islom, ahli iymonlarni endi bizlarni xulqimiz hayo hisoblanar ekan. Bu hayo degan so'z arabcha so'z bo'lib, o'zbekchasiga tarjima qilinganda uyalish, tortinish degan ma'nolarda, demak, shunga mos kelar ekan. Albatta mu'min odam ya'ni hayo qilishligi, o'zini shunday turli xil holatlardan saqlab borishligi bu insondagi katta fazilat hisoblanar ekan. O'tgan jumada yodlaringizda bo'lsa bir muborak hadisni yodlariga solgandiki, iymon bu 70 dan ziyod, ba'zi rivoyatda 60 dan ziyod masalan shoxlardan, tamoyillardan iborat bo'ladi. Ularni avvalgisi, ularni eng afzali muborak kalima-i toyiba, ya'ni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Endi buning eng pastki tabaqadagisi mu'minlarni yuradigan yo'llaridan ularga azob beradigan narsalarni chetga olib qo'yishlik, hayo iymonni jumlasidan, iymonni bir bo'lagi degan muborak hadis sharifni eslatib o'tgan edik. Demak, shundan ham bilsak bo'ladiki, alohida ushbu hadisda ham o'sha boshqa sifatlarini hadisda matnida zikr qilinmasa-da, lekin hayoni alohida ajratib aytyaptilarki, bu hayo o'sha iymonni bir bo'lagi, iymonni bir qismi deb marhamat qilyaptilar. Ya'ni shuningdek yana bir muborak hadisga fikrimizni qaratadigan bo'lsak, qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, al-haya'u minal iymani val iymanu fil janna val bada'u minal jafa'i val jafa'u fin nar. Qarang, payg'ambar alayhisolamning go'zal so'zlariniki bizlarga umumiy, ya'ni islomni avvalidan boshlab toki qiyomat kunigacha kelib ketadigan insonlarni, xoh erkak kishi bo'lsin, xoh ayol kishi bo'lsin, xoh masalan oddiy inson bo'lsin yo bir mansabdor bo'lsin, kim bo'lmasin, iymon sohibi bo'lgan, iymon sohibasi bo'lgan kishilarga, mu'min mu'minalarga tarbiya beryaptilarki, hayo iymondandir deyaptilar. Iymonning joyi esa jannatdir. Ya'ni bundan murod iymonning sohibi albatta jannatda bo'ladi. Demak, o'shandek iymonga erishlik bu hayo bilan bo'lar ekan, hayo o'sha insonni jannatiga yetaklab borar ekan. Endi bu
Buni teskarisi bazau deyiladi, ya'ni hayosizlik bo'ladigan bo'lsa, bu jafodan iboratdir. Jafo esa insonni Alloh saqlasin, do'zoxga talab olib borib qoladi deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, mana shu so'zdan qanchalik inson hayo qilyapti, qanchalik iymonini muhofaza qilyapti, qanchalik Allohdan, demak, hayo qilgan holatda hayotini o'tkazyapti, shunga qarab o'ziga o'zi mana shu hadis sharifni bir shior qilgan holatda o'ziga baho berib borsa bo'lar ekan. Yana bir muborak hadisda Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytdilarki, inna mimma adraka an-nasa min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Ya'ni aytadilarki, o'tgan payg'ambarlarni, demak, ulardan o'tib kelgan toki janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha kelgan barcha payg'ambarlarni so'zlarida shu so'z o'tib borgan ekanki, ya'ni ularda ham shu mana shu ibora takrorlangan ekan. U ham bo'lsa, hayo qilmasangiz, xohlangiz ishingizni qilavering deganlar. Endi bundan murod mana shu hadisda, demak, qisqa tushunib qolmaslik kerak ekanki, demak, xohlagan ishimizni qilaverishimiz kerak ekan degan gap chiqmasang ham, balki Allohdan hayo qilmasangiz, Allohni ko'rib turganligidan, azamatligidan, demak, hayo qilmasangiz, xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin. Demak, siz, demak, Allohdan hayo qilmayapsiz ekan, Allohdan uyatmayapsiz ekan, shuning uchun shunaqangi xato ishlarni, gunoh ishlarni qilaverasiz, bundan o'zingizni tiying degan bir ma'noda ushbu hadisni shunday tushunishimiz kerak ekan. Endi bu hayoni bir qancha bir jihatlarini, bir qancha masalan qoidalarini, shartlarini bayon qilibdilar ekanki, shulardan birlarini aytibdilarki, Huzayl ibn Iyoz degan bir vali zot bo'lganlar, alloma zot bo'lganlar, u kishi aytadilarki, baxtsizlikning nishonasi quyidagi narsalarda ko'rinadi: besharm va behayo bo'lish, ko'ngli qattiq bo'lish va dag'al bo'lish, moli dunyoga haddan ortiq mukkasdan ketishlik. Mana bunga ortiqcha izoh berishga hojat yo'q. Demak, bular esa insonga qanchalik darajada o'sha baxtsizlik ko'chasiga kirib qolganligini inson mana shu so'zlardan anglasa bo'lar ekan. Endi birinchi hayo deganda, birinchi o'rinda Alloh taolodan hayo qilishlikni aytibdilar. Ya'ni biz albatta eng avvalo Robbul olamindan hayo qilishimiz kerak ekan. Hech kim ko'rmagan taqdirda, hech kim bilmagan taqdirda Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi qilayotgan ishimizni. Kasbimizni to'g'ri qilyapmizmi? Savdomizni to'g'ri qilyapmizmi? Ish joyimizdami, yurganimizdami, ko'chadami, bozordami, qatta bo'lmaylik. Demak, hamma holatda Alloh taolo bizni, biron bir ishimiz maxfi emaski Alloh taolodan. Alloh taoloni ko'rishligidan, bilishligidan hech narsa maxfi emas. Ya'ni hech narsani yashira olmaymiz. Demak, shuning uchun eng birinchi odam, inson, demak, Alloh taolodan hayo qilishi kerak ekan. Bunga bir muborak hadis sharifda keltiribdilar janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilgan ekanlar. Yodlaringizda bo'lsa, oldingi suhbatlarimizda ham ushbu hadisni siz azizlarga aytib o'tganmiz. Yana endi qayta sharhlab gapirishlikka to'g'ri kelyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Istahyu minallohi haqqal hayai." Ya'ni Alloh taolodan hayoni haqqicha hayo qilinglar dedilar. Ya'ni haqiqiy o'sha yetuk darajada sizlar hayoni egasi bo'linglar, hayo qilinglar deb shunday sahobi ikromlarga, demak, xitob qildilar. Shunda sahobalar aytdilarki, inna nastahyi minallohi ya rasululloh walhamdulillah. Ya'ni Alloh taologa hamd aytamizki, biz hayo qilyapmiz alhamdulillah deb. Demak, ular haqiqatda payg'ambar alayhisalomdan olgan ta'limlar asosida hamma sahobalar, hamma sahobiya onalarimiz hayoli ekanliklarini payg'ambar alayhisalomga izhor qildilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki,
Laysa zalika, ya'ni men buni aytmoqchi emasman. Ya'ni sizlardagi hozirgi mavjud bo'lib turgan hayon emas, sizlarga bu so'zni boshlashligimdan, demak, boshqa sizlarga bir ma'lumotni yetkazmoqchiman. Walakin man istahya minallohi haqqal hayai falyahfazi ra'sa va ma va'a. Ya'ni aytdilarki, lekin kimiki Alloh taolodan hayoni haqqicha hayo qiladigan bo'lsa, u inson boshini saqlasin va hamda bosh qismidagi mavjud bo'lib turgan a'zolarni saqlasin, ya'ni o'shalarni gunohdan saqlasin dedilar. Endi mana shu bosh qismidagi a'zolar, ko'zi, qulog'i, burni, og'zi, tili, demak, mana shularni nazarda tutilgan ekan. Inson hayoliman deyishligi uchun nima qilish kerak desa, birinchi ko'zini saqlashligi, nomahramga qarashlik. Birovlarni masalan ko'chada o'tib ketayotganda eshigi ochiq bo'lsa ichkariga, hovlisiga qarashligi, mashinada o'tib ketayotgan bo'lsa bu ayoli qanaqa ekan deb, hatto mashinada o'tib ketayotgan holatda ham mashinaning ichida o'tirgan ayollarga ham qarashlik odatda bor. Demak, mu'min odam, demak, birinchi ko'zini saqlashligi ham bu ham hayoga kirar ekan. Ikkinchisi quloqni saqlashligi, nomahram masalan insonlarni so'zlarini eshitishligi yoki dinimizda man qilingan she'rlar bo'ladimi, ashlalar bo'ladimi, shunga o'xshagan narsalarni eshitishligidan ham quloqni saqlashligi va hamda burnini saqlashligi o'sha dimog'i bilan, burni bilan o'sha gunoh qilishlik. Ya'ni masalan bir ko'chada bir ayol ishxonada mi qatta bo'lmasin, bir ayol o'tib ketayotgan bo'lsa, bir xushbo'y atir surkab olgan bo'lsa, demak o'shani xushbo'yligidan qandayki burniga yetganda o'sha tomondan ham gunohkor bo'lib qolishligi yoki o'shani dimog'iga o'shunaqa xushbo'yli atir hidi kelganda qaramay turgan bo'lsangiz ham o'sha odamga o'sha qayrilib qarashlikka ikkita gunoh, ham dimog'iga o'sha begona ayolni atirini kelishligi sababidan dimog'ingizga kirib gunohkor bo'layotgan bo'lsangiz, ikkinchidan demak o'shanga o'sha sababidan qarab qayrilib qarashlik bilan ham ikkita gunoh, ham ko'z gunohi, ham quloq gunohi sodir bo'layotganligini ham bilib qo'yishimiz kerak. Yoki og'zimiz bilan, ya'ni tilimiz bilan gunoh qilishligimiz, g'iybat bo'ladimi, tuhmat bo'ladimi, insonlarning obro'sini to'kishlik bo'ladimi, va hokazo yolg'on gap bo'ladimi, shu narsalar ham insonga nechog'lik obro'sizlantirishlikka sabab bo'ladigan fe'llar ekan. Mana shundan inson o'zini saqlash kerak deb, mana go'zal so'zlarni qaraylikki, payg'ambar alayhisalom bizlarga qanday tarbiya beryaptilarki, bizlarni men hayoliman degan gapimiz faqatgina tilimizda bo'lib qolmasi kerak. Men hayoliman degan o'zimizni yaxshi kiyinishimiz bilan, yaxshi masalan chertin bo'lib yurishligimiz bilan biz hayoli bo'lib qolmas ekanmiz. Balki butun hayotimiz davomida, demak, o'sha yuqoridagi aytilgan a'zolarimizni muhofaza qilishligimiz bilan hayoli bo'lar ekanmiz. Waliyahfazil batna va ma hawa. Va hamda yana aytdilarki, qorinni saqlashlik va hamda qorinning atrofidagi a'zolarni saqlashlik. Endi bunda mana hammamiz bilgan bir holatdagi so'zlarki, o'sha qorin deyishlikdan maqsad matta luqmani pokiza qilishlik. Ya'ni tomog'imizdan o'tayotgan luqmani halol bir pokizaligiga, demak, e'tibor berishligimiz. Haromdan o'zimizni saqlashligimiz mana shu so'zdan ko'rinadi va hamda o'sha mahsus a'zolarimizni gunoh qilishlikdan, zinoga borib qolishlik holatlaridan saqlashligimiz ham bu ham hayoni jumlasidan hisoblanadi. Val yazkuril mauta va ma bala. Yana aytdilarki, o'sha o'limni va hamda qabrda chirishni eslang. Ya'ni hamma inson ham bir kun vafot etadi, bir kun bu dunyodan qadami uzilishligi bor, qabrga dafn qilinishligi bor. Qabrda o'sha insonni jasadlari chirib, bo'linib, o'sha suvga aylanib, yelga qo'shilib ketishlik holatlari bor.
şunu isteyin, yani şunu tasavvur kılın, demek uşandık ölümge göğe teyargeliğinizi kılın. وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ تَرَكَ زِينَةَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Endi kimiki ahiretini istediyen bosa, o insan dünyanın ziynetini terk etti dediler. Endi bundan murad bu terk dünya kılı hem yoldan vazgeçip, yakşı kiyinip yürüştüğü diyem yukatıp, yakşı bir maşına minişteyem yukatıp, üyücaylarını hem uçuna kaynge bir halette bulup bunda yemez. Bette dünyanın ziynetini terk kılış digene, artıça mesela uşa yasanışlik, artıça uzunca bir zebberişlik bir haletlerden hem insan uzunca sıkılagen halette, demek uz kemtarana küçük köngüllü bilen hayatını çıraylı halette utkizişiydi, bette nazarda tutuluyup digene. فَمَنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ فَقَدْ اِسْتَحْيَا مِنَ اللّٰهِ حَقَّ الْحَيَاءِ. Aytadılar ki Peygamber Aleyhisselam hadislerinin ahırıda men yukarıdaki örgütken nesillerini kimi ki amelde kısa, yani şundayı hayakı ledigen bulsa, uşa adam hakiki hayanı hakça hayakı gen bubdu edip merhamet kıyana kendi. Bundan indi hemme insan yukarıdaki etkenimizdik uzunu saklap alışlıgi kançali derecede hayali ikerligimizini hayot tomonidan bizga agar baho qo'yiladigan bo'lsa, necha baho olishligimizni o'zimiz mana shu hadisdan ko'rib olsak bo'lar ekan.